assalomu alaykum qadrli do'stlar barchangizga sog'lik salomatlik tilagan holda eng so'nggi sport yangiliklari bilan yaqin daqiqalar ichida de. barselona direktorlar işte, like, kengashi yaqin oyda taqdirini hal qiladi Modric messi barselonada qolganidan xursandman Liverpool va manchester uniyted ikki yetti bir olti hisobidagi mag'lubiyatlar qaysi biri og'liqroq? barselona klubi prezidenti xosse bartemeoga nisbatan ishonchsizlik bo'yicha ovozlar soni hisob kitob ishlar yakunlandi bu haqda maxs nashr xabar şey tarqatdi shu tariqa jamoa direkttar kengashi yaqin oyda so'rovnoma o'tkazib taqdirini hal qiladi so'rovnomada ishtirok etganlarning 66% olti foizi prezidentni iste'fosi uchun ovoz berish kerak bo'ladi bartemeo barselona tarixida ishonchsizlik botimiga uchragan uchinchi prezidentga aylandi avvalgi ikkita holatda prezident iste'fo chiqarishlarni kutib o'tirmasdan o'zlari iste'fo berishgan edi real yarim himoyachisi luka modich barselona saudolii messining anoda qolishiga qaror qilgani borasida o'z fikrini bildirib o'tdi bu biz uchun ham yaxshi bo'lmasdi u kabi futbolchining ispaniya chempionatida qolgani yaxshi bo'ldi biz ushbu muammoni muhokama qilmadik messi barselona safida o'ynashda davom etishidan xursandman chunki maydonda eng yaxshi o'yinchilarga qarshi to'p tepishni istayman dedi modich eslatib o'tamiz barselona va real klublari 25 oktyabr kuni o'zaro to'qnashuva kelishadi unatedning mag'lubiyati ya'ni bu xulosa sabab bo'la olmaydi, ammo liverpulning aql tovoni ko'rinib qoldi har holda mukammal jamoa 7 ta qo'yib yubormaydi